Da yurib mana yonboshdan chiqib ketmaymizmi? Yaxshi. Hammasi nazorat ostida. Bo'ldi. Boya sizlarga aytdim, 20 000 beray, uni o'chirib deb qo'ymaysizlar. O'zingizga nozani qilib Ye, aka ketdi-ku. 15 000 qo'ydan. Aka yomon шустрый ekan. Shapka papka. Telefon ushlasa bo'ladimi? Telefon olib ketmasa kerak. Ha? Telefonda mana ko'rib olasiz. Sizlar uchun deydi-ku. Qanday o'tirish kerak, nima qilish kerak, nimalar Qo'yasiz, oyoq chiqarasiz, tamom. Bo'ldi, hech narsa qilmaymiz. Tormoz muftasi ichida. Ichida. Bismillah. Mana ushlang qo'lingiz bilan. Ha. Buni-chi? Bittasini qattiq ushlang, oyoqni ko'taring. Asosiysi oyoqni ko'taring, oyoqni ko'taring. Ha, bo'pti, ketdik aroq. Как что yetib keldik, do'stlar. Shunday qilasizlar. Oh. Voy, opas, oyoqni ko'tarish kerak ekan bunda, самое главное. Oyoqni ko'tarmasalaring, oyoqlaring mana unga tegib aylanib ketishlaring mumkin. Fuh, как что zo'r. Nima qilaverasizlar? Tushdik, hammasi joyida. Mana yosh bolalarga ham hammasi bor ekan.